kimyoviy bog'lanish 16 test ammiak va arsin molekulalaridagi bog' mos ravishda demak ammiakda vodorod va azot o'rtasidagi bog' uzunligi nol butun bir yuz bir nanometr ekan arsinda mishak va vodorod o'rtasidagi bog' uzunligi nol butun bir yuz ellik bir nanometrga teng ekan va qolgan vodorodlar ham xuddi shunday uzunlikda joylashgan ho'p demak fasfin va demak syurma gidrid molekulalari tarkibidagi bog' uzunliklari qanday bo'lishi mumkin ho'p agar e'tibor beradigan bo'lsak azot mishak fosfor va syurma bu yerda beshinchi guruh elementlar ketma ketlikda yozadigan bo'lsak azot fosfor mishak va syurma ketma ketligida bo'ladi Atomlar radius mana shu ketma ketlikda oshib boradi atomni radius qanchalik katta bo'lsa bog' uzunligi ham shunchalik katta bo'ladi birikmalarida hammasi vodorod bilan bog'langan demak bu yerda eng katta bog' uzunlikka ega bo'lgan syurma bo'lishi kerak ya'ni syurma bilan vodorod orasidagi bog' uzunligi eng katta bo'lishi kerak undan keyin esa meshak undan keyin esa fosfor bo'lishi kerak mana ushbu ketma ketlikda bog' uzunligi ortib borish kerak bizlaga aytyaptiki nol bir bir. bu ammiakda ya'ni azotda bu eng kichkinasi bo'lish kerak 0.151 bu mishakda ekan yozamiz 0.151 azotda esa 0.101. demak fosfor mana bu ikkalasi o'rtasida bo'lish kerak 0.101 va 0.151 o'rtasida bo'lish kerak surma esa 0.151 dan katta bo'lish kerak. birdan so'rayapti, demak, fosfin va Uh, syurma gidrid molekulalari tarkibidagi bog' so'rayapti Xo'p, qanday bo'lishi mumkin fosfor 0.170 bo'la olmaydi, chunki 0.170 bu ikkalasining orasida emas 0.126 bo'lishi mumkin fosfor chunki bu oraga to'g'ri keladi 0.126 to'g'ri keladi 0.142 ham to'g'ri keladi lekin 0074 to'g'ri kelmaydi chunki bundan kichkina 0101 dan yuz birdan kichkina o'shang uchun d javob to'g'ri xato bo'ldi a javob xato bo'ldi demak bo'lishi mumkin 0126 yoki 0142. ikkalasidan bittasi bo'lishi mumkin shu yerda hozircha qaysiligini bilmaymiz endi surmaga qaraymiz Surma 0141 bo'la olmaydi, chunki 0151 dan bir kichkina bo'lib qoladi faqat 0170 bo'lishi mumkin demak s javob to'g'ri bo'ladi 0.142, 0.170. 0.142. yuz qirq ikki nol butun bir yuz yetmish nol butun bir yuz qirq ikki demak biza bilamiz fosfordi atom radiusi azotdan katta mishakdan kichina ekanligini va o'sha uchun bu ikkalasini o'rtasidagi uzunlikni olishimiz kerak syurma esa meshakdan kattaligini bilamiz va o'sha uchun nol bir yuz ellik birdan kichkina mana bu b javobni o'sha uchun uchta javob xato bo'ldi to'g'ri javob esa s bo'ldi